Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda AQSh sobiq prezidentlari amerikaliklarni Trampga qarshi namoyishga chiqishga chaqirdi. San-Epid qo'mita o'zbekistonliklarni Nipah virusi bo'yicha ogohlantirdi. O'zbekistonda o'rtacha oylik maosh qanchaligi aytildi. AQSh Trampga impichment e'lon qilinish xavfi tufayli Grenlandiyani kuch bilan egallash g'oyasidan voz kechdi. O'zbekistonlik muhojir ayol o'ldirilishi oqibatida Turkiya faryod qilmoqda. Sog'lig'ingizni bugunoq nazoratga oling. Qon bosimingizni uyingizdan chiqmasdan aniq va oson o'lchang. Avtomatik davleni o'lchaydigan bilakka taqiladi. Tugmani bosasiz, natijasi tayyor. Siz tonometr yordamida yurak urishini ham o'lchashingiz mumkin. Tonometr rus tilida ham ovozli aytib beradi. Bu keksalar va ko'zida muammosi borlar uchun juda qulay. Tonometr ixcham, oson ishlatiladi, aniq natija beradi. Uy sharoitida shifokor nazorati kabi qulaylikni yaratadi. To'lovni mahsulotni qo'lga olgandan so'ng qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. AQSh sobiq prezidentlari amerikaliklarni Trampga qarshi namoyishga chiqishga chaqirdi. Qo'shma Shtatlarning sobiq prezidenti Bill Clinton amerikaliklarni Donald Trump ma'muriyatining deportatsiya siyosatiga ochiq qarshi turishga chaqirgan. Bu chaqiriq 37 yoshli tibbiyot xodimi Alex Prettining Minneapolisda vafot etishidan keyin qilingan. Clintonning so'zlariga ko'ra, sodir bo'lgan voqea mamlakat uchun xavotirli signal bo'lgan. AQShning yana bir sobiq rahbari Barack Obama va uning rafiqasi Michelle ham fuqarolarni namoyishlarni qo'llab-quvvatlashga chaqirgan. Ular birgalikdagi bayonotida Minneapolis va AQShning boshqa shaharlardagi tinch namoyishlar to'lqini fuqarolik mas'uliyatini eslatish ekanini ta'kidlagan. Amaldagi rahbar Donald Trump esa namoyishlarga keskin javob berib, Minnesota hokimiyatini tartibsizliklarni qo'zg'ashda ayblagan. San-Epid qo'mita o'zbekistonliklarni Nipah virusi bo'yicha ogohlantirdi. O'zbekiston sanitariya-epidemiologiya qo'mitasi Kalkutta shahri yaqinida paydo bo'lgan vaksina va davosi mavjud bo'lmagan o'ta xavfli Nipah virusi haqida ma'lumot berdi. Nipah virusi zoonoz kasallik bo'lib, hayvonlardan insonga yuqadi. Masalan, ko'rshapalaklardan, shuningdek, zaharlangan oziq-ovqat orqali ham odamdan odamga yuqishi ham mumkin. Nipah virusi O'zbekistonda qayd etilmagan, epidemiologik vaziyat barqaror deyiladi xabarda. Ushbu kasallikni O'zbekistonga kirib kelish ehtimoli juda past bo'lsa-da, Hindistonga borishga chog'langan o'zbekistonliklarga mazkur virusdan saqlanish uchun quyidagi tavsiyalarga amal qilish muhimligini eslatadi. Shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etish, qo'llarni sovun bilan yaxshilab yuvish, antiseptik vositalardan foydalanish, mevalar va sabzavotlarni iste'mol qilishdan avval yuvish, tekshirilmagan suvni ichmaslik, asosiysi ko'rshapalaklar tirnashi yoki tishlashi oqibatida teshilgan mevalarni iste'mol qilmaslik. Agar yuqori harorat, kuchli bosh og'rig'i, qo'ng'iroq yoki boshqa kasallik belgilari paydo bo'lsa, darhol shifokorga murojaat qilish kerak. Mamlakatda epidemiologik vaziyatni barqaror ushlash hamda chetdan kirib kelishi mumkin bo'lgan kasalliklarni oldini olish maqsadida 54 ta chegara punktlarida doimiy nazorat olib borilmoqda. Ukrainaning NATOga a'zoligi hozircha kun tartibida yo'q, biroq qaytarib bo'lmas yo'l mavjud. Alyans bosh kotibi Marko Ryuttening boshqa bayonotlari: Yevroittifoq Ukrainani zarur hajmda qurol-yarog' bilan ta'minlay olmaydi. Agar kimdir Yevropa AQShsiz o'zini himoya qila oladi deb o'ylasa, xayol surishda davom etaversin. Menimcha prezident Tramp juda ko'p yaxshi ishlar qilmoqda. Tramp NATO uchun juda muhim. U alyansga batamom sodiq. Biz bir-birimizga muhtojmiz. Men Trampning shaxsiy yozishmalarini e'lon qilishiga qarshi emasman. Men Qo'shma Shtatlar Afg'onistonda amalga oshirilgan barcha sa'y-harakatlarni qadrlashini va amerikalik bo'lmagan ittifoqchilar orasida ko'plab qurbonlar bo'lganini tan olishni bilaman. Germaniya Rossiyadan uyushtiriladigan kiberhujumlarga javob zarbalarini berishga tayyor. Germaniya ichki ishlar vaziri bu haqda Alexander Dobryadin Financial Times nashriga bergan intervyusida ma'lum qildi. Germaniya muntazam ravishda Rossiya maxsus xizmatlari bilan bog'liq hujumlarga duch kelmoqda. Berlin xorijdagi raqamli infratuzilmaga zarbalar berishni ham o'z ichiga olgan javob kiberhujumlarini amalga oshirishga tayyor, deya ta'kidladi Germaniya ichki ishlar vazirligi rahbari. AQSh Trampga impichment e'lon qilinish xavfi tufayli Grenlandiyani kuch bilan egallash g'oyasidan voz kechdi. Reuters agentligi manbalariga ko'ra, AQSh Kongressi qonunchilari Oq uy va davlat kotibi Marko Rubioni Grenlandiyani harbiy yo'l bilan egallash jiddiy siyosiy oqibatlarga olib kelishi haqida ogohlantirgan. Respublikachilar Grenlandiyaga bostirib kirish impichment bo'yicha tergov boshlanishiga olib kelishi mumkinligini bildirgan. Ushbu signallardan so'ng Tramp ma'muriyatiga bu yo'nalishda boshqa qadamlar tashlamaslik tavsiya etilgan.
O'zbekistonda o'rtacha oylik maosh qanchaligi aytildi. 2025-yil yakuniga ko'ra O'zbekistonda o'rtacha oylik maosh 6.376.000 so'mni tashkil qilgan. Bu haqda Milliy statistika qo'mitasi xabar berdi. Qayd etilishicha, 2025-yil yanvar-dekabr oylarida o'rtacha oylik nominal hisoblangan ish haqi 6.376.000 so'mni tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 18.9% ga o'sgan. Hududlar kesimida o'rtacha oylik nominal hisoblangan ish haqlari Toshkent shahrida 10.753.000 so'mni tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 18.3% ga oshgan. Shuningdek, bu ko'rsatkich Namangan viloyatida 4.751.000 so'mni, Sirdaryo viloyatida 5.119.000 so'm, Jizzax viloyatida 4.786.000 so'm, Farg'ona viloyatida 4.730.000 so'm va Xorazm viloyatida 5.052.000 so'mni tashkil etgan. Shu bilan birga o'rtacha oylik nominal hisoblangan ish haqi Qashqadaryo viloyatida 4.476.000 so'm, Samarqand viloyatida 4.737.000 so'm, Surxondaryo viloyatida 4.481.000 so'm, Buxoro viloyatida 5.093.000 so'm, Toshkent viloyatida 5.967.000 so'm, Navoiy viloyatida 7.871.000 so'm, Qoraqalpog'iston Respublikasida 5.003.000 so'm hamda Andijon viloyatida 5.238.000 so'mni tashkil etib, boshqa hududlarga nisbatan o'sish sur'ati pastroq ekani kuzatilgan. O'rtacha oylik nominal ish haqi iqtisodiy faoliyat turlari bo'yicha tahlil qilinganda eng yuqori o'sish sur'atlari san'at, ko'ngil ochish va dam olish sohasida qayd etilgan. Xususan, mazkur sohada 2024-yilning mos davriga nisbatan o'sish sur'ati 26.4% ni tashkil etib, ish haqi miqdori 5.448.000 so'mga yetgan. Shuningdek, ta'lim yo'nalishida ham sezilarli o'sish qayd etilib, ish haqi miqdori 4.371.000 so'mni tashkil etgan. Tashish va saqlash sohasida o'rtacha ish haqi 9.659.000 so'mni tashkil etib, 18.9% ga, sanoat sohasida esa 7.525.000 so'mga yetgan. Axborot va aloqa sohalarida o'rtacha ish haqi 15.298.000 so'mni tashkil etib, 15.8% ga oshgani qayd etilgan. Shu bilan birga yashash va ovqatlanish bo'yicha xizmatlar sohasida o'rtacha oylik ish haqi 5.090.000 so'm bo'lib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 8.8% ga oshgan. Qurilish sohasida bu ko'rsatkich 6.548.000 so'mni tashkil etib, 9.1% ga, savdo sohasida 6.961.000 so'mni tashkil etib, 12% ga, sog'liqni saqlash va ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish yo'nalishida 3.909.000 so'mni tashkil etib, 14.5% ga oshgan. Bank, sug'urta, lizing, kredit va vositachilik faoliyati sohasida esa o'rtacha oylik ish haqi 17.597.000 so'mni tashkil etib, 15.2% ga o'sgan. O'zbekistonlik muhojir ayol o'ldirilishi oqibatida Turkiya faryod qilmoqda. Minglab ayollar tinch namoyish bilan ko'chaga chiqdi, O'zbekiston esa jim. Bir jinoyatga ikki jamiyat reaksiyasi. Xotin-qizlar masalasi bo'yicha idoralar shu vaqtgacha mamlakat ichida bo'lgan bir qancha keyslarni sukut bilan kuzatdi. Istanbulning Shishli tumanida 37 yoshli O'zbekiston fuqarosi Durdona Hakimovaning jasadi chiqindi qutisida topilishi Turkiyada keng jamoatchilik muhokamasiga sabab bo'ldi. Hodisa ortida huquqni himoya qiluvchi idoralar gumonlanuvchilarni qo'lga oldi. Shu bilan birga ayollar huquqlarini himoya qiluvchi guruhlar Istanbul va Anqara ko'chalarida tinch namoyishlar o'tkazdi. Bu fojia Turkiyada jamiyatni larzaga soldi. Minglab ayollar ko'chalarga chiqdi. Erkaklar zo'ravonligi to'xtatilsin, ayollar uchun adolat talab qilamiz, muhojir ayollar yolg'iz emas degan shiorlar yangradi. Faqat Istanbulning o'zida mingdan ortiq inson norozilik marshida ishtirok etdi. Anqarada ham yuzlab odamlar yig'ildi. Namoyish ishtirokchilari zo'ravonlikka qarshi kurashish, ayollar xavfsizligini ta'minlash va bunday jinoyatlarning oldini olish masalalariga e'tibor qaratishni talab qildi. Turkiya jamiyatida bu kabi fojialar odatda keng muhokama qilinishi va fuqarolik jamiyati institutlarining faol munosabati bilan kuzatiladi. Bu holat O'zbekiston uchun ham muhim saboq bo'lishi mumkin. Turkiyadagi voqea shuni ko'rsatadiki, fuqarolik jamiyati, ommaviy axborot vositalari va davlat institutlari o'rtasidagi muloqot zo'ravonlikka qarshi kurashda muhim o'rin tutadi. Jamiyatning befarq bo'lmasligi, muammolarni yashirmasdan muhokama qilish esa bunday fojialarning oldini olishda muhim omil hisoblanadi. Durdona Hakimova bilan bog'liq fojia inson hayotining qadri, ayollar xavfsizligi va jamiyat mas'uliyati haqida yana bir bor o'ylashga undaydigan og'ir ammo muhim voqeadir.